Assalomu alaykum vatandosh telekanal muxlislari. Bugun temamiz O'zbekistonda siyosat bilan shug'ullanish mumkinmi, mumkin emasmi? Bizga ko'p muxlislar murojaat qilyapti. O'zbekistonda siyosatdan gapirsak, darvoda og'zini bekitadi. Siyosat bilan shug'ullansang O'zbekistonda har xil tazyiqlar o'tkazishga boshlanadi. Navoda siyosat ham emas, oddiy, svetsiz yo'qmi? Shuni orqasidan borib har xil yo'llarga jalibalar, murojaatlar qilyapsiz ham shu ham sizni siyosatchi bo'lib qolib, siz shu tomonlama ham keyin siz tazyiqga uchraysiz. Bir marta indamaydi, ikki marta indamaydi, keyin sizni ham keyin boshingiz og'ritadi. O'zbekistonda bilmadim nima uchun bunaqa holat. Mana yaqinda bitta o'zbek Turkiyada yashayotgan men bilan shu nima qildi. Namoz Mo'min degan akamiz shu Turkiyadan turib yozyapti internetda. Mana men Turkiyada yashayapman necha yildan buyon. Turkiyada na nefti bor, na gazi bor, na ko'miri bor. Suvni olsak, sovuq suv ham bor, issiq suv ham bor. Gaz ham yonyapti, svet ham hech o'chmaydi. O'zbekistonda shu manbalar bor, gaz bor, elektrostansiyalar bor, ko'mir bor, ozmi ko'pmi neft bor, ammo gaz, suv, svet masalasi chatoq bo'lyapti. Bu nimadan kelib chiqyapti? Bu sohaning rahbarlari o'zini vazifasini yaxshi bajaradi. Men aytadim, даже bu sohaning rahbari emas. Bu sohaning rahbari agar iloji bo'lsa ochib beradi. Men bu yerda noto'g'ri ularga tosh otyapman. Asli O'zbekistonda gazi chet elga sotilib ketyapti. Mana bilamiz, u Sovet davridan buyon shu Rossiya Ural tomonga ketib, oradan keyin Yevropaga chiqib ketadi. Gazoprovod Drujba deyiladi. Buxoro gazli tomondan gazi. Endi mana Karimov davrida Xitoyga bitta truba tortishdi, keyin sal turib yana ikkinchisini ham tortishdi. Ikkita gazoprovod Xitoyga ham ketyapti. Milliard kubometr bir tomoni Rossiyaga, bir tomoni Xitoyga ketyapti. Endi bilmadim edi bunaqa xalq o'tiradi-da gazsiz qorong'i sovuqda. Endi bu temani oldindan gapirganmiz. Endi xalq ham biladi, bolalar qiynalyapti, onalar qiynalyapti, kasavantlar qiynalyapti. Endi oddiy sog' odam bo'lsa ham qiynaladi. Ayta sovuq urib tursa, gaz bo'lmasa, svet bo'lmasa, sog' odam ham kasal bo'ladi-da. Endi rasvoda. Endi bilmayman, u bir vaqtlar ishlatadi asakalik qo'shiqchi Sherali Jo'rayev o'zining gazini Sibirga berib tezak yoqqan o'zbekam deb Sovet davrida. O'sha paytda keyin bir qancha muddat chiqmadi ekranlarga. Endi mayli, o'sha davrda tezak bo'lgandi. Hozir endi tezak ham yo'q yoqqan. Nima yoqadi tezak ham bo'lmasa. Juda qiyin ahvol ekan, endi bilmadim endi. Odamlar gapirsa, sen siyosatga qo'shilyapsan, siyosatchisan deb anaqa jasliqqa olib qo'yadimi, yana biron joyga olib qo'yadimi. Mana oddiy misol. 3 yil oldin unda prezident Karimov edi. Bitta yosh katta odam o'zining muammosi bo'yicha o'sha paytdagi bosh vazir Mirziyoyev edi, o'shanga murojaat qilgan ekan. Bir necha marta murojaat qildi, u arizalarga javob ham bermagan yo'q. Endi mana shunaqa muammolar gaz, svet haqida. Oxiri bu odam yosh katta odam endi Sovet davrida nima qilgan, hamma haqiqat deb sudga bergan o'sha paytda Mirziyoyev ustidan. Sudga bergan. Buni Ozodlik radiosi ham, boshqa BBC'lar ham yoritgan bu voqeani, dunyoda tarqalib ketgan. U odamni nima qilishdi? O'sha O'zbekiston mahalliy hukumatlari uni jinnixonaga tiqishdi. Uni sun'iy jinni qilib, hech qanday arizalarni olmagan bo'ldi. Mana oddiy misol, siyosatga aralashish haqqi bormi? Mumkinmi? Qonun bo'yicha mumkin. Dunyoda hamma davlatida siyosatga dunyoda qirollik bormi, qaytadi, boshqa nimami Afrikada ham siyosatga aralashish mumkin. Qonun, hammada konstitutsiya bor. O'zbekistonda o'sha ahvol. Konstitutsiyada hamma yozilgan. So'z erkinligi, din erkinligi va hokazo. Demokratik davlat yozilgan. Ammo odamlar sal og'zini ochsa, har xil nimalar bilan aloqa olib qo'yadi. Oddiy fuqaro ishlagan odam. Shu davlat fuqarosi bo'lmagan taqdirda ham, fuqaroligi yo'q taqdirda ham ishlayaptimi? Shu davlatga, xazinasiga podaxodni налог to'layapti. Xalq boshqa налогlar to'layapti. Mashina minganlar mashinani nimasini to'layapti. Va hokazo. Svet, gaz ozmi ko'pmi bo'lsa ham, shunga ham pul to'lasa, u tashkilot o'shandan ham davlatga yana налогlar to'laydi. Demak, bu byudjetga pul olib kiryapti. Shu byudjetga tushayotgan puldan davlat militsiyaga pul to'laydi, prokurorga oylik to'laydi, sudyaga pul to'laydi. Ammo shu ishchi bechora og'zini ochib gapirsa,
shuni to'lagan puliga maosh olayotgan militsiya, sudya, prokuror uni qamab anaqa olib kirib qo'yadi. O'zining puliga. Mana shunaqa qog'ozda bor, amalda yo'q. Afsuski. Mana shunaqa qilib, hattoki men internetda qanaqa video nimalar qo'ysam, roliklar qo'ysam, menga ta'zir o'tkaziladi, menga qo'rqitilyapti. Usmon aka siyosatga qo'shilyapsiz, O'zbekiston siyosatga nima qilyapsiz deb menga qanaqadir ugrozalar bo'lyapti. Shu hayronman. Endi menga shu Moskvada yashayotgan Rossiya fuqarosi bo'lganga shunacha ugroza qilsa, adi bechora nima qiladi bilmayman. Shu menga toshlatganlardan, blogervachilardan bittasi yozyapti, gapiryapti emasdi. Menga haligi haqoratli rolik chiqarib turib, o'zini oqlash uchun Usmon aka, bizda demokratiya yo'q. Demokratiya bo'lgani uchun men haqqim bor sizga tanqid qilishni deb nima qilyapti. Men tanqidga qarshi emasman. Tanqid konstruktiv, haqqoniy bo'lsa. Ammo bu blogervacha bu tanqid qilayotgan yo'q. O'sha video rolikda meni primoy, to'g'ri haqoratdan tashqari yana bo'xtonlarni kleveta qilyapti. Ya'ni o'zbekcha aytganda yana menga tuhmat qilyapti. Haqoratga ham, tuhmatga ham Jinoyat kodeksida modda bor. Ya'ni bu blogervacha demokratiyani niqob turib, menga nisbatan tuhmat va haqorat qilyapti. Bu nima u niqob? Bola, demokratiya hali Европада заканчивается там, где начинаются интересы другого человека. То есть там, где начинается nos, konchik nosi другого человека degan. Birovni bunini uchi boshlanganda sen nima tugaydi. Ya'ni birovni nimasiga chegarasiga kelganda. Demokratiya degani bu senga huquq berib qo'ymagan. Birovdan bo'xton, tuhmat, haqoratlar qilishdi va hokazo. Yana sen o demokratiya deb odamlar chiqinglar, anoni solinglar, uringlar, o'ldiringlar, o't yoqinglar va shunga prizovat qilasanmi demokratiyada? Blogervacha. Yana muxlislar savollar tushyapti. Nimaga O'zbekistonda internet qimmat? O'zi bu internetga benzin ketmaydi, mashinaga o'xshab elektr kelsa ozgina ketadi, o'sha batareya antennani usileniya qilish uchun. Praktiski nimasi nol расходы. Vishkani qo'yib qo'yib, ozgina elektr energiya ozgina chiqqancha batareyalarga. Nima uchun bu sun'iy? Bu ham nimani odamlarni siyosatga, nimaga aralashmaslikni bo'g'ishni bir turi. Internetni qimmat qilib qo'ygan, mana Rossiyaga qaraganda eshitishim bo'yicha 4 barobar qimmat ekan. O'zbekistonda. O'zbekiston o'zi Rossiyadan moddiy tomonlama qiyin yashaydi bir necha barobar. Bu yerda internet 4 barobar qimmat bo'lsa, jami 10 barobar, 15 barobar hali topish bilan topib puliga ham chaqsak, qimmatroq tushyapti uni byudjetiga. Bu internet ko'radimi yoki non oladimi? Non oladi-da, qon och bo'lsa, internetni yig'ishtirib qo'yadi. O'shaning uchun internetga kira olmaydi, dunyoda bo'layotgan yangiliklarni bila olmaydi, o'zining fikrini internetga chiqara olmaydi. Shu bilan bu ham oshkoralikda demokratiyani, demak shu yo'l bilan O'zbekiston hukumatı odamlarni demokratiya oshkoralikda ularni siyosatga qo'shilishini bo'g'yapti, shu internetni qimmat qilib. Mana yana bir savol tushyapti. Nimaga o'zbek asosiy blogerlar hali ba'zi bitta blogervachilarni inobatga olmasak, haligi zakaz ish qilayotgan O'zbekistonda turib, asosiy haqqi siyosiy, haqqi og'ir bosib, haqqi to'g'ri gap gapiradigan siyosatchilar O'zbekistonda ichidan turib emas, chet elda turib, Amerikada, Norvegiyada, Fransiyada, Kanada, Turkiyalarda turib, internet orqali chiqib O'zbekistonda siyosiy, ijtimoiy hayotini, iqtisodiy hayotlarini ko'tarib chiqyapti muammolarda. Bu degani demak, Karimov davrida qanaqa bo'lgan bo'lsa, hozir ham oshkoralik ishlar o'zgargan yo'q. Hattoki Karimov bir vaqt aytgan esimda, internet balosidan deb, ammo internetni to'sa bo'lmaydi, uni iloji yo'q deb Karimov tan olgan. Internetni endi to'g'ri foydalanish kerak degan Karimov. Internetga og'zidagi qarshi chiqmagan, ammo amalda qarshi bo'lgan. Hozirgi O'zbekiston yangi hukumati ham u ham shu Karimov timasidan o'zgargan yo'q. Yangi hukumatda og'izda bor, amalda yo'q. Hozir ko'plar adashyapti. Yangi hukumat ko'p yangiliklar qilyapti dedi. Ammo bu yangilik katta nima bas, bu nima desa bo'ladi? Uyda remontini
kosmический qilib qo'yadi-yu, safat fasadlarni oqlab kraskalar. Bu ham O'zbekistonda hozirgi bo'layotgan siyosiy, iqtisodiy tomonlari, bular ham shu uyda bitta sezonda yozda bir kosmический remont qilib qo'yganini tenglashtirsa bo'ladi xolos. Fasadini. Ichki hech narsa o'zgargani yo'q hisob. Hattoki mana o'sha yangi hukumat 3-yil bo'ldi taxtga o'tirganiga, ammo haligacha na BBC, na Ozodlik radiosi akkreditatsiya olib O'zbekistonda ishlayotgan yo'q. Endi BBC ga ruxsat beribdi, kiribdi korrespondentlarga, ammo men yaqinda bitta korrespondent bilan gaplashdim. O'zbekistonda yuribmiz, ammo akkreditatsiya olganimiz yo'q, hali bergan yo'q deb shunaqa dedi. Endi bilmayman rasmiy olganmi, yaqinda bu 3-4 kun bo'ldi gaplashganimga. Ozodlik radiosiga va hali yaqinlashtirgan ham yo'q. Biz vatandoshlik gapirmasa ham bo'ladi. Endi yana bitta joy siyosiy tomonlama. Mana Mirziyoyev taxtga o'tirganiga 3-yil ketyapti. Mana shu davrda ichida O'zbekistonda opozitsiyasi hali birontasi Mirziyoyevga nisbatan qattiq qanaqadir kritika nimalar bergan yo'q. Ya'ni opozitsiya diniymi yoki dunyoviymi, ular Mirziyoyevga carte blanche deydi, carte blanche berib qo'ydi. Qani, men senga biz tegmay turamiz, gapirmay turamiz. Qani ko'rsatchi mahoratingni deb. Endi mana hozir 3-yil ketyapti. 3-yil ketyapti. Hali katta o'zgarishlar yo'q. Endi hozir mana bitta yarimta o'sha opozitsiyaning ovozlari chiqishga boshlayapti. Kritika mana shu o'zgarish. Mana misol Amerikadan Jahongir Mamatov jurnalist oldin O'zbekiston parlamenti deputati bo'lgan. Oxirgi bir necha chiqishlarda o'sha kritika qilishga boshladi. Haqiqatan endi qachongacha kutamiz? Bittasi bundan oldingi podsho shu 27 yil taxtga o'tirgan bo'lsa, O'zbekistonning kelajagi buyuk davlat, ertaga yaxshi, indinga yaxshi bo'ladi, quloqlarni olib o'tib ketdi. Hamma hech narsa o'zgargani yo'q. Nima bo'ldi? O'sha 5-6 million odam tashqarida ishlab yuribdi. Shulardan topganiga O'zbekistonning yarmi non yeyapti. Endi mana hozir savol tushyapti. O'lgandan keyin sen nima chiqib qoldimi, smelo bo'lib qoldingmi gapiryapsiz. Biz tiriklikda ham gapirganmiz. Mana oddiy bitta roligimiz bor. Endi undan ham oldin o'zi video kamera, internet yo'q edi. Chiqqanda endi 5-10 so'm pul to'plab, keyin internet chiqarganmiz. O'sha mana oddiy bitta roligimiz bor. Juda Karimovga tegib ketgan. Nomi Karimov объявил войну Путину и России deganga. O'sha davriga kuniga 10 mingtadan prosmotr bo'ladi. O'sha davr uchun juda katta prosmotr bo'lgan u. 7,5 minutlik rolik. Shuni даже Karimov Putinga ham bir shos BRICSda yig'ilishda Ufada shuni ham maqib gapirib ketgan. Mana shunaqa bir maqliyat bizni urushtirmoqchi deb. Bet urushish nimamiz yo'q edi. Biz o'sha haqiqat aytganmiz. O'shanda O'zbekiston Rossiyaga qarshi imzo qo'ygan, Rossiyaga ekonomik sanksiyani shu davom etkazish uchun. Shuni men to'g'ri aytyaptim. Qanday bu? Bir tomonlama janob Karimov Vladimir Vladimirovich men siz bilan razvedkaga borardim birgalikda deb quchoqlab gapiryapti. Ikkinchi tomonasi Rossiyaga qarshi sanksiyalar bo'lsa-da o'shanda imzo qo'ydi deb men shuni chiqarib qo'ydim. Bu degani pichoq uryapti Rossiyani bilan Putinni belaga deganga shunga dod devorgan. Haligi bizga tosh aytayotganlarga Karimov davrida gapirmagansiz. Men mana shu oddiy rolik bilan dod qizdirib olganman Karimovda. Ufada turib sentral televideniyada Putin bilan shunda imzo qilib ketgan. Endi shundan keyin mana shundan Karimovda shu ishidan keyin Rossiyaga tosh otib ekonomik sanksiyalarga imzo qo'ygandan keyin mehnat muhojirlarga patent qilib qo'ydi. Ham achchig'i tez odam indamay qilib qo'yadi. Mana endi shuni azobini million mehnat muhojirlar tortyapti, dod deyapti. Havoyi oyligini bir qismi shu patentga ketib qolyapti. Yana maqtab ham yurishibdi. Hali dodomiz deb yaxshi qilib ketdi. Mana yaxshini tortyapsizlar. Havoyi patent bitta imzochi. Endi mana keyingi nimalarda o'sha hozir undan chiqib ketdi O'zbekiston. Endi Rossiyaga sanksiyalardan chiqib ketdi. Shunda ahmoqlik qilganini. Endi o'sha poyezd ketib bo'ldi, patentni dang'latib pulni olyapti Rossiya. Endi menga juda ko'p iltimoslar, savollar tushyapti. Usmon aka, o'sha patentlarni yo'qotishda yordam bering, nima qiling deb. Bitta yo'li. Buni men oldin ham aytganman, Karimov davrida ham prezidentlik saylovi bo'lganda, men ham virtual saylovga o'zimni nomzodimni qo'yganimda prezidentlikka. O'shanda aytganman. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqqa O'zbekiston a'zo bo'lishi kerak. Shu a'zo bo'lsa,
shunda patent yo'qoladi deganman. Mana maza qilib qirg'izlar azob bo'lib patentga pul to'lamayapti. Armanlar azob bo'lib patentga pul to'lamayapti. Qozog'iston ham azob, undaqa mehnat muhojirlari ko'p emas. Belaruslar ular ham nima mustaqillik yo'qotib qo'ydimi? Belarus bilan Rossiya undan ham kuchli, bitta союзный государство hisoblanadi. Nima Belarus mustaqillik yo'qotib qo'yibdi. Maza qilib arzon gazni olib Rossiyada maza qilib yashayapti. Bu yoqdan. Hech qanaqa mustaqillik yo'qotgan yo'q. Endi yana bitta bizga tashlatayotganlar. Karim davrida gapirmayman. Gapirganimizni aytdim. Oddiy bitta videoni. Bunaqa videolardan ko'p bo'lgan. Yana misol bitta gaplar ko'p topilgan. O'lganni gapirib bo'lmaydi yomonlarga. O'g'rislarda shunaqa maqollar bor. Умершим плохой не говорит или вообще не говорит. Bu noto'g'ri bu. Misol Gitler o'lib ketdi-yu. Gitlerda endi yomon bo'lganini, million odamlarni konslagerlarda, gaz kameralarda yo'q qilib olganini, shunaqa iflosligini gapirmasligimiz kerakmi? Gapiramiz. O'lib ketgan bo'lsa yoki o'sha Gitlerdan oldingi tarixda bo'lgan qanaqadir yana qonxo'rlar, o'sha qadimiy fir'avnlik davridan boshlab keyingi hozirgi kungacha odamzod shunaqa nimasi bo'lmasin deb salbiy million o'lishlar bo'lmasin, uni biz gapirishimiz kerak, tarixni bilishimiz kerak. Tarixni bilmagan odam, tarixni eslamagan odam kelajakda ga bora olmaydi. Mana shu fir'avnlarning yomonliklarini tarixda qolganda, kelajakdagi payg'ambarlar ham ko'p gapirib ketgan. Palonchi fir'avn bunaqa qilgan, palonchi fir'avn bunaqa xunuk ish qilgan deb gapirib ketgan. Mana payg'ambarlar tanqid qilyapti o'tgan podshohlarda, ular ham podshohlarda. Biz ham bizga ham mumkin ekan. Bizga yo'l ochib beryapti. Mana men tanqid qilyapman. Yoki mana bizni tarix, kechagi tariximiz Stalinni ham ko'plar yomonlayapti-ku.